Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qabr azobi va uning ne'matlari haqida olib borayotgan ikkinchi darsimizni davom ettiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Usmon roziyallohu anhuning mavlosi Hanidan rivoyat qilinadi. Usmon roziyallohu anhu biror bir qabrni oldidan o'tadigan bo'lsa, yig'lar edi. Shunday yig'lardiki, soqollari xol bo'lib ketar edi. U kishiga jannatni zikr qilsa, yig'lamaysiz. Do'zaxni zikr qilsa, yig'lamaysiz. Qabr zikr qilinsa, shunday yig'laysiz. Usmon roziyallohu anhu javob berib aytdiki, qabr oxirat manzillarining avvalgisidir. Ya'ni oxiratga taalluqli joylarning birinchisi qabr bo'ladi. Agar qabrdan inson najot kelsa, undan keyingi hamma narsa oson bo'ladi. Agar inson qabrda yengilib qoladigan bo'lsa yoki qabrda najot ketishmaydigan bo'lsa, undan keyingi narsa hammasi qiyin bo'ladi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallamning shunday so'zidan eshitganman dedi Usmon roziyallohu anhu. Rasululloh aytgan edi: "Men ko'rgan manzillarning orasida eng qo'rqinchlisi qabr edi" deb aytadi. Ya'ni qiyomat kunida insonlar dahshatda turar ekan, atrofida odamlar bo'ladi. Jahannamga tushib azoblanadiganlarning yonida kishilari bo'ladi, lekin qabrga kirgan kishining yonida hech kishi bo'lmaydi. Qabrga qo'yib, Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan shunday bir hadislarda keladi. Har bitta mayyit vafot qilib, janozasi o'qilib, qabrga qo'yilar ekan, ustiga tortayotgan tuproqning ovozlarini eshitadi. Oxirgi ko'mgan odam orqasiga qarab yurib borar ekan, oyoq kiyimlarining ovozlarini eshitadi. Mana shunday holatda inson yolg'iz qoladi. Mana shu kun har bittamiz boshimizda bor. Alboniydan keltiriladi Buxoriy va Muslim Abu Davud rivoyatlari. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida masjidni tozalab yuradigan bir ayol bo'lar edi. Shu ayol tunda vafot qildi. Rasulullohga xabar yetkazishlikni karih ko'rishib, ayolni shu kechasi kimib qo'yishdi. Tong yotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ayolni topolmasdan qayerda deb so'raganlarida bu ayol tunda vafot qildi. Sizga bir xabar berishligini bir karih ko'rdik, obora ko'mib qo'ydi dedi. Payg'ambarimiz sahobalarni malomat qildi. Masjidni xizmatini qilayotgan, masjidni tozalayotgan ayolga bo'lgan hurmat shunday bo'ldiki, "Meni u ayolni qabriga olib boringlar" dedi. Rasululloh mana shu ayolni qabrida turib, u ayolga janoza o'qidi. Ya'ni masjidni shuprib qo'yayotgan ayolga shunchalik Rasululloh hurmat e'tibor ko'rsatayotgan bo'lsa, masjidni qurayotgan, masjidni obod qilayotgan, masjidni xizmatini qilayotgan kishilarni islomdagi hurmati qanchaligini tasavvur qo'yaylik. Ko'p narsa ketmaydi. Juma kuni kelib polos yashib qo'yishan masjidni obod qilishlik. Biror bir lampochka suyib qolsa uni almashtirib qo'yishan obod qilishlik. Masjidni biror bir toshini chekiga jildirib tartibga keltirib qo'yishan obod qilishlik. Shu ham qo'limizdan kelmaydimi? Imom Nasoiyning sahihlarida keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalardan Sa'd ibn Muozni manzilat haqida aytadiki, Sa'dning jannatda qo'lini artib tashlab oladigan dastro'moli dunyodagi hamma narsadan afzal deydi. Nimaga endi Sa'd ibn Muoz haqida gap boshladik? Sa'd ibn Muoz roziyallohu anhu Madinalik ansorlardan edi. Rasulullohning eng ulug' sahobalaridan, ansorlarning sayyididan edi. Bu kishining islomi bilan juda ko'p madinaliklar iymonga kelgan edi. Xandaq g'azotida jarohat oladida, mana shu tufayli shahid bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Sa'd roziyallohu anhuning fazilati haqida aytadiki, Sa'dning jannatdagi dastro'moli dunyo va uning ichidagi hamma narsadan afzal deydi. Ya'ni Sa'dni bitta qo'lini artib tashlab oladigan ro'moli, dastro'moli yoki ro'molchasi dunyodagi hamma narsadan afzal deydi. Shu sahoba vafot qilganida Alloh taoloning arshi titragan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, buning vafoti uchun Rahmonning arshi titradi. Unga osmon eshiklari ochildi hamda uning janozasida 70 mingta farishta qatnashdi. Sa'd ibn Muozni janozasini o'qib yelkalariga ko'tarilganida sahobalar nihoyatda yengil ekanligini his qilishdi-da hayron bo'lishdi. Shunda Rasululloh aytdiki, Sa'dni janozasini o'qigani 70 mingta farishta tushdi dedi. Mana shunday ulug' darajaga, maqomga, manzilatga yetgan Sa'd ibn Muoz
Vafat kılıp, kabriye koyup kaytayken de Resulullah'da bir renkler rüzgar vardı. Ya Resulullah, bunun sebebini mi de soru gene de? Resulullah dediler ki, elbette kabrini bir sıkıp koyuvarışı hak. Eğer kimdir bu sıkıp koyuvarışı giden kutulgeni de, Sa'd kutulgen bulardı dedi. Allah Teala'nın rahmi kesin başkalarına. Bana şimdi mazletlik Sa'd ibn-i Muaz'ını kabr sıkıp koyuvarışı giden, biz özümüz hakkımızda fikir kılıyorduk. Bandanı braderleri kabrge koyup ortlarına katerekenler, o, onların ayak kimlerinin avazını işledi. Onun aldığı iki parışta kirip, onu otkızıp koyadı. Hem de savalge tutadı. Muhammed hakkı da nemer der edin. Eğer soruluyken kişi mu'mun bulsa, Eşhedü anna Muhammeden abduhu ve Resulullahi. O Allah'ın bandası ve onun Resulü de güvahlık veremen deydi. Eğer bende kafir ya ki facir bula diyen bulsa, bilmiyim ben. Adamlar nemer diyen bulsa, o şuna etkenmem inem deydi. Harişteler onge, la darite ve la talite. Sen bilmegensen hem, ergeçmegensen hem deydi. İmam Nasrıddin Albani camla tarif kekildirgen hadisler mecmuasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mana şu kabirde bo'ladigan holatni yana mufassalroq bayon qiladi. Baro ibn Azib radhiyallohu anhu'dan keltirilgan hadisni ruh ve jasadga taalluqli dersimizde bir kısmını okuyan edik. Bugün şu hadisni devamını okuyamız. Farishtalar mu'minni kabirde savolga tutadi. Mu'minning javobi chiroyli bo'ladi. Shunda osmondan nido qiluvchi nido qiladi. Bandam rost aytdi. U uchun jannatdan to'shanglar. Cennet libosidan kiyintiringlar ve unga cennetten eşik açıp koyunlar. Unga cennetin hidi, yorug'ligi, harorati, ovozlari kirib turadi. Shunda haligi bandaning qabri ko'zi yetadiganchalik keng, yorug' qilib qo'yiladi. Birodarlar, mana mo'min odamga beriladigan fazilat haqida eshitadigan bo'lsangiz, albatta insonning qalbiga bir xursandchilik, umid bag'ishlaydi. Qabrdagi azob faqat kofir fojirlarga, qo'rqmang. Müslüman adam ki bu dahşet, bu vahşet, bu miydi? Madem ki mumun dünyada, ana şu kabir hakkında gam bilen, kaygı bilen yaşarken, Allah Teala bu adamı kıyınçlikke, meşakkatke koymaydı. İmam-ı Gazali etken edik, ahiret azabıda köp fikir kılıp yürüyen adam yine, ahirette meneş azabda amanda buladı. Zira Allah Teala bir benden üstüge iki de hatırcamlıyı den vermiydi, iki de korkuğunu den vermiydi. Dünyada Allah'dan korkan adam ahirette hatırcam buladı. Dünyada hatırcam bulup Allah'tan korkmayan adam, ahirette ondan korkadı. Münker Nakir'in savalı ve özünün ameliğe kişi yoluk şakıda Resulullah kuyduğunu aydadı. Onun aldığı, mumunu aldığı, güzel yüzlü, kıyımları çırali, hidi yakınlığı bir kişi girerdi. O kişi, ana şu yatken, mayyit mumunge karab durup, seni kursan kıladigen narsa bilen hoşnut bol. Allah'ın razılığı bilen, daimi bo'lgan cennet nimetleri bilen kursan bol. Bu, senge vada kılengen kün deydi. Şimdi haligi mumin kişi, sen kimsen deydi. Allah senin yaşlılık haberini versin. Yüzünden yaşlılığı da haberi keliyordu. Sen kimsen deydi. Şimdi haligi çıralı kişi cevap verdi ki, men seni salih amellerim ben. Buradalar bizi kılayken sahabi amellerimiz, insan suratı da kabrimiz getirip, inşallah biz yokuş haberini verirdi. Bu mumin için belirledi yani kursançılıklar. Allah'a kasam ki, sen Allah'ın taatıge şaşırar edin. Masiyatlardan kaçar edin. Allah seni yaşlılık bile mükafatlasın. Sonra cennetten eşik açıladı onge. Cehennemden eşik açıladı. Her bitti bandanı cennette ve dozata bitleden eşik buladı buradalar. Esimizden çıkmasın. Cennette ve dozata bitleden cahib buladı. Dünyada kıyan amelliye karaptırıp bittesini onun ikincisini almıştır buladı. Eğer sen İtaatta bulma yanında, bana şu dozakta yiyeceği seninki bulardı da. De parıştın ki işare kıladı. Bana şu orunda, kuyudaki ayetini tafsiriye kulağı salışımız onunla buladı. Ve tilkel cenne elleti uristumuha bime kuntum ta'malun. Kılıp ötken amellerinki sebepli, sizlerge miras kılıp verilgen cennet bana şudur. Yani miras degeni, otasıdan, ya ki bir özge yakın adamıdan koyanlarsa miras değil adam. Şimdi bu yerde cennet ne için miras değil yaptı? Bana ettik her bitti kişinin dünyaya gelirken mu'min mi, kafir mi, onge cennette bitti cahil ajratilingen, dozaktan bitti cahil ajratilingen. Dünyada insan kılıyken ameliye kadar bittesini ikinci yalmıştır valladı. Dünyada yaşayıp durup, cennetteki cahini yok kıyken kafirlerine, boşap kıyken cennetteki cahini, dünyada dozaktaki cahini yok kıyken mu'minler gelmiştir verilirdi. Şunun için hatırını yaptı ki, hayatta kılıp ötken işler için miras kılıp verildi bu cennet değil.
Mana shu yerda yashab turgan har bitta odamni jannatda va dozoqda bittadan joy bor. Mo'min jannatdagi joyini ko'rib, "Ey Robbim, molimga va ahlimga qaytishligim uchun qiyomatni tezroq qoyim qilgin, qiyomatni tezroq qoyim qilgin" deydi. Shoshiltiradi qiyomatni. Ya'ni qiyomatda inson qo'rqadi, qiyomatda dahshatlari bor, lekin mo'minga oxirgi boradigan manzili ko'rsatilgandan keyin u uchun eng yoqimli narsa qiyomatni qoyim bo'lishi bo'ladi. Rasululloh mo'minning muqobilidagi mana kofirning holini bayon qilib, nido qiluvchi osmondan endi boyaga kofirga nido qilib, "Bandam yolg'on gapirdi. Unga dozoqdan to'shanglar, jahannamdan unga eshik ochinglar. Unga eshik ochiladi. Jahannamdan to'shaladi. Unga uning shamolidan, hididan kirib turadi. Qabr unga tor bo'ladiki, qovurg'a suyaklari bir-biriga aralashib kirib ketadi" dedi. Sa'd ibn Muozni bir siqib qo'yib yuborgan bu qabr endi kofirni qanday qilib siqar ekan? Uning oldiga badbashara, xunuk, badbo'y bir kishi kirib, "Seni xafa qiladigan narsa xabarini eshitgin. Mayitunga kimsan sen? Kimsan? Seni yuzingdan yomonlik alomatlari bilinib turibdi. Kimsan?" deganda, "Men seni hayotda qilib o'tgan yomon amallaringman. Seni qachon ko'rgan bo'lsam, ma'siyatga shoshilar eding, to'atdan uzoq bo'lar eding. Senga va'da qilingan shu kun shu, seni Alloh yomonlik bilan jazolasin." Shu yerda o'zimizga savol beraylik. Biz oyog'imiz qaysi tomonga osonlik bilan ketadi? Gunoh ma'siyat qilishlikkami yoki itoatkami? Juma bo'pti deb ertaroq harakat qilamizmi yoki kech qolibroq kelamizmi? Bir yarimga taqab. Ehson tutayotgan, ehsonga aytib tutayotgan paytda xursand bo'lamizmi yoki g'ashimiz keladimi? O'zimizga shu savolni beraylik. Mana shu qilayotgan savobli amallarimiz odam suratida qabrimizda kelib bizga ro'baro bo'ladi. So'ngra bu kofirga ko'r, kar, soqo bir farishta biriktiriladi. Ko'r, kar, soqo. Buni qo'lida temirdan bo'lgan bir guzusi bo'ladi dedi Rasululloh. Bu guzu bilan agar tog'ni ursa tuproq qilib tashlaydi dedi. Mana shu biriktirilgan ko'r, kar, soqo farishta uni bir zarba urganda tuproq qilib tashlaydi. So'ngra Alloh taolo uning qaytadan jasadini tiriltiradi, yana uradi. Yana tiriladi, yana uriladi, yana yig'ishtiriladi. Qiyomatgacha davom etadi bu narsa. Boshingizga biror bir tosh bilan bir ursa qanday azobni sezasiz? Endi qiyomatgacha mana shu zarba bilan yotishlik, yotmaslik biz ixtiyorimizda turibdi. So'ngra unga o'tdan bir eshik ochiladi. Hamda o'tdan uning ostiga to'shaladi. U kofir, "Ey Robbim, qiyomatni qoyim qilma, qiyomatni qoyim qilma" dedi. Chunki ana shu eshikdan kelayotgan azob, bitta farishtani berayotgan azobi qattiqligini ko'rib turib, agar bunisi shunchalik og'ir bo'lsa, qiyomatdagisi qanday bo'ladi? Qiyomatni qoyim qilma Parvardigorda duo qiladi. Lekin u mo'minning duosi ham, bu kofirning ham duosi bo'lmaydi. Alloh taolo aytgan kunda qiyomat qoyim bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam azobi qabrga sabab bo'ladigan ba'zi ishlarni hadislarda ko'rsatib o'tib ketdi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Nabi sollallohu alayhi vasallam ikki qabr oldiga keldilar-da, mana shu ikkisi, mana shu ikkita qabrda yotgan kishi azoblanyapti. Lekin katta narsa bilan azoblanayotgani yo'q. Bittasi gap tashib yurar edi, namima chaqimchilik bilan. Ikkinchisi o'zini bavlidan, siydigidan ehtiyot bo'lmasdi. Ya'ni katta gunoh emas dedi. Lekin bu bizning nazarimizda katta gunoh emas. Modomiki qabrda azobga sabab bo'layaptimi, demak kichkina gunoh emas bu. Ya'ni bir so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsangiz, 100 so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsangiz, demak o'g'irlanayotgan narsa kichkina deyilmaydi. Jazosi bir xilmi? Ikkalasi ham katta. Siz bilan bizning nazarimizda kichkina ko'rilgan gunoh azobi qabrga sabab bo'ladi. Chaqimchilik qilib gap ko'tarib yurishlik va siydigidan ehtiyot bo'lmaslik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, ikki soniylar va ikki jag'ilar o'rtasidagi azoni tiyishlikka menga kafolat beringlar, men sizlarga jannatni kafolatini beraman dedi. Kalam ibn Adam alayhi lalahu dedi Rasululloh. Odam bolasini og'zidan chiqqan har bitta so'z o'zini ziyoniga ishladi, foydasiga emas dedi. Agar og'zimizdan chiqqan gaplarga e'tibor beradigan bo'lsak, bir kunda necha millionga so'zni gapirayotganimizga e'tibor bersak, Allohdan bir qo'rqishlikka sabab bo'ladi. Telefonda kerak gapni gaplashamiz. Yana puli ozroq bo'lsa qizil knopkasiga qo'lini qo'yib turadi. Ya'ni gapini tugatgandan keyin olaman deb bossa bir yarim sekund ham ketmaydi, lekin shuni ham ehtiyot qiladiki pulim ketmasin deydi. Ya'ni pulingiz ketganligi uchun gapingizni o'ylab gapirasiz telefonda, birodarlar. Bu tilimiz to'xtamasdan gapirayotganligi
hisob kitobi yo'q degan emas. Ertaga qiyomatda hisob kitob qilinadi. Chaqimchilik insonni azobi qabrga sabab bo'ladi. Ro'paramizdagi odam gap ko'tarib kelgan paytda o'sha kitobda keltirgandek, "Ha, bechora. Shayton sendan boshqa elchi topa olmabdi-da, menga deb qo'yinda." Odam qodammas ekan bu deydi. Men odam deb gapirib kelsam chaqimchi. Biz o'zimiz xaridormiz. Keyin nima dedi deymiz? U yana keyin yangi tovarni olib kelaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushida ko'rgan narsani quyidagi hadisda bayon qiladilar. Payg'ambarlarning tushlari haq. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu azobi qabrda turgan, qabrdagi azobni ba'zi turlarini quyidagi hadisda siz bilan bizga bayon qiladi. Rasululloh shuni aytib berar ekan, tunda ikki kishi meni oldimga kelganini ko'rdim. U ikkisi meni qo'limdan ushlab, keng bir yerga olib chiqdilar. Bir kishi o'tirgan edi, ikkinchi kishi uni yonida temirdan bo'lgan ilmoq bilan turar edi. O'tirgan kishi chalqamcha yotdi, ustida turgan kishi qo'lidagi temir bilan haligi kishini yonboshlatib turib, og'ziga temirni tiqdi, quloqini oldigacha tortib yirdi. So'ngra ikkinchi tomonga yonboshlatib turib, sog' tomoniga solib, uni ham yirdi. Ikkinchi tomonni yirar ekan, birinchi tomonda asl holatga kelib qolar edi. So'ngra yana bu tomonga boshlab, birinchi tomonni yirardi. Mana shu holat qiyomatgacha davom etadi Rasululloh. Men bu ikkisiga "Bu kim? Bu nima?" deb so'radim. Ular "Yuring, yuring" dedi. Yana yurdik. Bir kishi yerda osmonga qarab yotar dedi Rasululloh. Boshqa kishi esa uning ustida katta xarsang tosh bilan turardi. Tosh bilan uning ustiga kelib, yerda yotgan odamni boshiga tosh bilan urib, boshini pachaqladi. Boshini pachaqlagan tosh yumalab nariyoqqa ketdi. Toshni urgan kishi toshni olib kelgani borib qaytib kelguncha pachaqlangan boshini tikka olardi. Qaytib kelib, yana urib boshini pachaqlar edi. Bu qiyomatgacha davom etadigan holat edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Bu kim? Bu nima holat?" deganda, bu ikki farishta, "Yuring, yuring" dedi. "Bu nima?" dedim. Farishtalar, "Yuring, yuring" deyishdi. Yana yurdik. Üstü tor, tagi keng, katta bir chuqurga oldiga bordik. Bu chuqur tandirga o'xshardi. Bu chuqurga erkak ayollar osilgan holatda turardi. Bu chuqurda ostidan dedi Rasululloh, o't yaqilardi. O't sekinlik bilan ko'tarilib kelib, osilib turgan erkak ayollarni oslardan urganda baqirib, dod solib, chuqurdan chiqib ketishlikka o'xshab bir harakat qilishar edi. O't qaytganda yana asl holiga qaytar edi. Yana o't qaytib kelar edi, yana ular baqirar edi, o't qaytib qiyomatgacha davom etadi. "Bu kim? Bu nima holat?" desam, "Yuring, yuring" dedi. Yana yurdik. Qondan bo'lgan daryo oldiga keldik. Daryo qon. Daryo sohilida bir kishi turar edi. Boshqa bir kishi esa mana shu qonli daryodan suzib kelib chiqmoqchi bo'ladi. Qirg'oqqa kelib intilgan paytda sohilda turgan kishi qo'lidagi toshlar bilan og'zini urib, sindirib pachaqlar edi. Unga chiqishga imkon bermadi. Qayta orqaga suzdi, yana kelib chiqishlikka harakat qilsa, sohildagi odam yana tosh bilan urib pachaqlayapti. "Bu kim? Bu nima holat?" desa, farishtalar, "Yuring, yuring" deyishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, yana yurdik. Ko'm-ko'k bog' oldiga keldik. U bog'da ulkan bir daraxt bor edi. Daraxt ostida bir oqsoqol o'tirar edi, uning atrofida ko'p yosh bolalar bor edi. U daraxtga yaqin bir joyda yana bitta kishi olov yoqib turar edi. U ikki farishta meni daraxtga olib chiqishdi. U yerda men umrimda ko'rmagan juda ham katta, go'zal bir hovliga kirdim. U yerda chollar, yigitlar, ayollar, yosh bolalar bor edi. So'ngra bu hovlidan chiqdik, yuqoriga qarab ko'tarildik daraxtdan. Avvalgi hovlidan ko'ra yana ham chiroyliroq bo'lgan xonadonga kirdik. Bu yerda chollar va yigitlar bor edi deydi. Shunda men ularga qarab, "Meni bu kecha sayohat qildirdinglar. Ko'rgan narsalarni xabarni aytib bering" dedim. Ular ha deb javob berishdi. "Siz ko'rgan og'zi yirtilayotgan kishi bu yolg'onni gapirib ufqni to'lg'izib tashlaydigan kishi. Ertamandan kechgacha yolg'on gapirgan kishini qabrida qiyomatgacha oladigan azobi mana shu. Tortib ko'ringlar. Temir bilan emas, qo'l bilan tortib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Chim deb ko'ringlar bir joylarda. Bir yig'nani sayib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Endi qiyomatgacha. Bu dunyodagi azob har qancha og'ir bo'lsa, bitta o'lsangiz qutulasiz. Lekin bu qiyomatgacha bo'ladi. Siz ko'rgan boshi pachaqlanayotgan kishi bu, diqqat qilinglar. Alloh unga Qur'on bergan kishi. Bu shunday kishiki, tunlari uni o'qimasdan uxlab, kunduzlari unga amal qilmaydi. Qur'on berilgan kishi
kechqurun Qur'on tilovati bilan tunini qoyim qilmasdan, kunduzi shu oyatlarga amal qilmasdan yuradigan bo'lsa, buni qiyomatgacha azobi qabrda boshini pachaqlanishligi. Ota-onasini qistoq bilan Qur'on yodlab olgan bolalar bor. Keyin qarasang, hayotida umuman Qur'onda yo'qligini ko'rasan. Hamma gunoh masiyatga berilganligini ko'rasan. O'shuncha birodarlar, ana bitta qori demaylik. U bitta odam. Undan hech qachon ibrat olinmaydi. İslomga qarab turib odamlarga baho beramiz. Odamlarga qarab islomga baho bermaymiz. Siz chuqurda ko'rgan kishilar bu zinokar erkak va zinokar ayollar dedi Rasululloh. Ikki farishta Rasulullohga. E'tibor bersangiz, o't kelib ularni taydan urganda ayni zino qilgan a'zolarga tegyapti. Mana shunday azobga mustahiq bo'ladi zinokar kishilar. Zinoda hamma imkoniyati bo'lib turgan paytda o'zini iffatda, pokizalikda saqlab turgan yigitlarga Allohning rahmati bo'lsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va'da qilgan 7 toifani bittasi bo'lishiga bizi imkoniyatimiz bor. Zino degani faqat zinoda o'zini tushunmaylik. Til zinosi bor, ko'z zinosi bor, qo'l zinosi bor. Xususan shu kunlarda ko'z zinosi nohayotda bir og'ir bo'lib ketgan. O'zimiz ehtiyot qilaylik. Siz ko'rgan qonli daryoda suzayotgan kishi sudxo'r odam. Sudxo'r odam. Siz ko'rgan daraxt oldidagi kishi bu Ibrohimdir. Atrofidagi bolalar esa odamlarni balog'atga yetmasdan vafot etgan farzandlari. Ya'ni ana shu balog'at yoshiga yetmasdan o'lgan kim bo'lishidan qat'i nazar, u kofirni bolasimi, musulmonni bolasimi, u islom fitrati bilan tug'ilgan. Islom fitrati bilan o'lgan. Ibrohim alayhisalomning oldida turgan yosh bolalar mana shular dedi. Siz ko'rgan o't yoqib turgan kishi bu do'zax farishtasi Molik dedi. Siz ko'rgan birinchi hovli omma musulmonlarning hovlisidir. Ya'ni hamma musulmonlarning kiradigan joyi dedi. Endi siz ko'rgan ikkinchi hovli esa shahidlarning hovlisi dedi. Ya'ni darajasi baribir shahidlarniki balad bo'ladi. Men Jibrilman dedi. Bu esa meki oyil deb javob berdi. Boshingizni ko'taring dedi. Rasululloh boshini ko'tardi. Tushida bo'layotgan narsa. Juda ham baland joyni ko'rsatishdi. Aytdilarki, Jibril, bu sizning manzilingiz dedi. Mana shu omma odamlar yetadigan joydan juda ham uzoq, juda ham baland masofada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning manzilati ko'rsatilindi. Shunda ularga meni manzilimga kirishga yo'l beringlar dedi. Lekin ular javob beradilarki, sizni hali yashab tugatmagan umringizdan bir vaqt bor. Mana shu vaqt tugagandan keyin kirasiz dedi. Birodarlar, siz bilan biz ham mana shu jannat degan vatanimizga kirishlikka to'sib turgan hayotimizda bir qancha bir vaqtlar bor. Mana shu vaqtni iymon bilan, e'tiqod bilan yashab o'tib oladigan bo'lsak, albatta manzilimizga boramiz. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam bir hadis esimizdan chiqmasinki, sizlardan bir kishi bir umr jannat ahli amalini qilib yuradi. U bilan jannat o'rtasida bir zirogina masofa qoladi. Hozir o'lsa jannatga kiradi. Lekin kitob o'zib ketadi, bitta gunoh ish qiladi, shuni ustida Alloh jonini oladi uni. Do'zaxga ketadi. Ana shu hadisni eslagan holda bu yurishligimizdan g'ururlanmasligimiz kerak bo'ladi. Bilaks, Alloh taolodan iymon bilan, taqvo bilan kechishlikni hammamiz so'rashligimiz kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.